Alo. Labbi o'rta. Nima? Toqqa, dachaga. Men dachaga borishim shart emas. Assalomu alaykum. Toqqa chiqishga vaqtingiz yo'q. Dachalar qimmat, uning ustiga palon pul. Lekin bu hovlini sotib olsangiz, dachaga chiqib o'tirish hojati yo'q. 7 sotiqli uyimiz, narxini esa oxirida aytaman. Hovlimizda mana shunaqangi ikkita katta yashil hududimiz bor. Undan tashqari mevali daraxtlarimiz bor. Men bu oshxonani qani, bir emas, ikkita, bittasi qishga, ikkinchisi yozga. Vah, mazzaligina. Hovlimizda ikkita kotelnik bor. Bu birinchisi, bu esa kladovka. Men buni qarang. Kirganda katta hol. Bu yerda umumiy sanuzel va bu xona esa kattalar yotoqxonasi. Ikkita detskiy xona bor. Bu ikkinchi uy ichidagi kuxnyamiz. Tashqaridan ham, ichkaridan ham kirsangiz bo'ladi. Bu roditelskiy xonamiz. Ichida o'zini sanuzeli ham bor. Bu esa katta mehmonxonamiz. Yorug'ligini qarang. Hovlimizda cho'pli pol hamda batareyalarimiz bor. Uning ustiga podakolnikni qarang. Birdan. Mehmonxonadan mana shu orqa hovliga chiqishingiz mumkin. Orqa hovlida ham bemalol mehmonlarni tapchan qo'yib kutib olasiz. Mana dachamiz o'rnini bosadigan xona. Kattakon basseyn. Bolalar va kattalar uchun. Men bu turetskiy hammom. Bu yerda ikkinchi kotelnik. Bu sanuzel. Ushbu xonadonimiz Sergeli tumani Navro'z mahallasida joylashgan. Narxi 250 ming. Bu videoni katta sotiqli uy qidirib yurgan tanishlaringizga jo'nating hamda terlab ketdim. Like bosing, arziydi-yu. Nasib qilsin hammamizga.